Bizning maqsadimiz yo'llarda harakat qatnashchilarini faqat jarimaga tortish emas. Oling mana buni. Suhbatimiz body kameraga tasvirga olinyapti, ogohlantirib o'taman, hurmatli haydovchi. Nima davlat raqam belgiyasizni o'zboshimchalik bilan boshqacha o'zgacha usullarda yashirib bir kirib ketaverimda shunga avtobus mumkin emasligini bilasiz. Yo'q, mumkin emasligini bilaman. Qoidalarga amal qilishingiz kerakmi? Bo'ldi, bilaman. Uzr so'rayman. Hurmatli. Bilmasa xato qilib qo'ydim. Yo'l harakat qatnashchisi, ya'ni haydovchi, bizning maqsadimiz yo'llarda harakat qatnashchilarini faqat jarimaga tortish emas. Bizning maqsadimiz yo'llarda yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish. Mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan sizni bir safar ogohlantiramiz. Bu degani yo'llarda doimo qoidabuzarlik sodir etib, yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik kerak degani emas. Yo'llarda yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Doimo sevgi holati harakatni davom ettiring. Oq yo'l yo'lingizga xatar bo'lsin. Yo'l harakati qoidalariga. Xo'p, sog' bo'ling.